Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimga xush kelibsizlar. Xo'sh, bugungi mavzuyimiz juda ham ko'pchilikka qiziq bo'lishi mumkin. O'zbekistondagi Koreya elchixonasida bo'ladigan suhbat haqida gaplashamiz. Ya'ni Koreya ko'pchilik o'qishga kelyapman hozirgi kunda magistratura, bakalavr, podkurs o'sha topshirib turgan bolalarni ko'pini suhbatga qo'yib qo'yapti. Nimaga? Ba'zi birlarda dokumentlarda kamchilik, ba'zi birlarda boshqa muammo. Shunaqa. Endi hozir biz gaplashadigan narsa o'sha suhbatda qanday savollar tushadi va nima qilish kerak. O'sha haqida gaplashamiz, qani bo'lmasa ketdik. Xo'sh. Birinchi bo'lib, agar siz Koreyaga o'qishga topshirib turgan bo'lsangiz, bakalavrga yo podkursga yo magistraturaga, agar siz suhbatga qo'yib qo'yadigan bo'lsa, o'sha misol uchun ba'zi birlarga suhbatda kunini misol uchun o'sha viza chiqishidan bir haftadan keyin e'lon qilish mumkin, ba'zi birlarga anchadan keyin e'lon qilish mumkin. Endi bu elchixonaga bog'liq. Misol uchun biz shu universitetga cho'ndamga topshirganimizda bizni ham suhbatga qo'yib qo'ygan. O'zim shaxsan suhbatga kirib chiqqanman. O'shanga o'zim bilgan va eshitgan, ko'rgan narsalarimni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Xo'sh, biz topshirganimizda bizni suhbatga qo'ygan, ya'ni viza chiqishdan o'sha viza chiqadigan kuni vizamiz chiqmagan. O'sha biz topshirgan, cho'ndamga topshirgan 150 ta bolalardan bir 40 ta yo 40 tachasiga suhbat qo'yib qo'ygan. Qolganlari viza olgan, ba'zi birlari olmagan. 40 kishiga suhbat qo'yib qo'ygan. O'sha ichidan men ham bordim. Xo'sh, suhbat qo'ygan, keyin o'sha viza chiqadigan kun 15 avgust edi. O'sha 15 avgust kuni chiqmagan, keyin 2-3 kundan keyin telefon qilishganda sizga suhbat, o'sha kuni bir haftadan keyin keling degan, o'sha bir haftadan keyin borganmiz. Ya'ni suhbat kuni bo'lgan, o'sha suhbat kuni aniq bo'lgan, keyin xo'sh, suhbatga kirganmiz. O'sha 40 kishi edik, 40 kishi edik. Suhbatga kirganmiz va suhbatdan 20 kishigacha 20 kishiga viza bergan, qolganlarga atkaz berorgan, o'sha viza ololmagan. Bilmadim nimaga, ko'p hammadan suhbat qilgan, lekin o'sha suhbatda bo'lgan savollardan hozir aytib beraman. Menga tushgan savollardan qanday savollar tushgan? Xo'sh, birinchi o'rinda suhbatga kirganingizda o'sha to'g'ringizda Koreys elchisi o'tiradi. Haqiqiy Koreys. Keyin yonida tarjimon o'tiradi. U tarjimon ham o'zbekcha, ruscha, inglizcha, koreyscha 5-6 tilni biladi. Xo'sh, misol uchun siz kirganingizda endi qanchadir kutasiz endi, chunki odam ko'p bo'ladi rosa. O'shanga sabr qilib kutishingiz kerak. Keyin navbatingiz kelganda kirasiz, o'zlari olib kirib ketishadi ismingizni chaqirib. Keyin yoqqa kirganingizda o'sha hamma dokumentlaringiz elchining qo'lida bo'ladi. Keyin siz kirganingizda u yoqda tarjimon aytadiki, qaysi tilda bo'lsin suhbat dedi. Endi siz aytishingiz mumkin, o'zingiz xohlagan tilda, ingliz tilidami yoki koreys tilini bilsangiz, koreys tilidami. Endi men aytganman, o'zbek tilida bo'lsa yaxshi deganman. Va keyin o'zbek tilida boshlaganmiz. Xo'sh, birinchi beradigan savol nima bo'lgan? Ism familiyamni so'ragan, ya'ni o'zbekchilab so'ragan. Endi men o'zbekchilab javob berganman. U koreysga tarjima qilib bergan tarjimon. Keyin ikkinchi savol nima bo'lgan? Eng asosiy muhim savollardan biri, ota-onang nima ish qiladi va yiliga qancha pul topadi? O'sha yillik daromad ayt degan. Xo'sh, men aytganmanki, o'zimizda xususiy tadbirkor korxonamiz bor. Xususiy tadbirkorlik bilan shug'ullanamiz, ya'ni donni qayta ishlash firmamiz bor va akam chet elda, Rossiyada ishlaydilar. Oilaviy hammamizda daromad, yillik daromadimiz 80 million atrofida, ya'ni 10 ming dollar atrofida to'g'ri keladi yiliga, yillik daromad hammamiznikini qo'shib hisoblaganda deb aytganman. Endi dokumentlarda ham xuddi shunaqa bo'lgan, bir xil yozilgan. Keyin qolgan dokumentlarda ham ko'rib chiqqan, hammasi to'g'ri bo'lgan. Keyin yana qolgan savollar, yana xo'sh, nima sababdan Koreyaga ketyapsan deb savol bergan va nima sababdan shu Cho'ndam universitetini tanlading degan. Endi men bu savolga javob berganmanki, nima sababdan Koreyani tanlaganman? Chunki Koreya dunyoda eng zo'r universitetlar qatorida 10-talikka kirgan va Koreya boshqa davlatlarga qaraganda universitet arzonroq va
shuning uchun Koreyani tanlaganman deganman. Keyin kim maslahat bergan, qayerdan topgansan bu Chunnam universitetini deb savol bergan. Keyin men aytganmanki, meni ko'p tanishlarim o'sha yerda o'qiydi va men o'qiyap turgan o'quv markazidagi domlamiz har yili o'quvchilarni shu universitetga jo'natadi deganman. Shuning uchun shu domla menga tavsiya qilgan deganman va keyin u aytganki, domlaning ismi nima, domlan kim, nima ish qiladi degan. O'sha domlam haqida ham ma'lumotlar so'raganman, javob berganman. Xo'sh, keyingi savol. Ha, ingliz tilini bilasanmi? IELTS nechchi deb savol bergan. Xo'sh, IELTS ni aytganman. O'sha IELTS da o'sha men shu kuni falon shu kuni olganman. IELTS shunaqa deb javob berganman. Keyin xo'sh, ki aytganki, inglizchalab o'zingni tanishtir degan. Endi misol uchun hali ingliz tili darajasini tekshirib ko'rish maqsadida inglizchalab o'zingni tanishtir degan. O'zimmi, ism familiyammi, yoshimmi, qayerdaligimni aytganman inglizchalab. Keyin ha, yaxshi degan. Xo'sh, keyingi savol nima bo'lgan? Xo'sh, hozircha shu. Ha, koreys tilini bilasanmi degan. Koreys tilini bilasanmi degan. Agar bilsang, gapir degan. I agar o'rganyap turgan bo'lsang, qanchadan beri o'rganyapsan degan. Endi men aytganmanki, hozir koreys tilini o'rganyapman, 2 oy davomida o'rganib kelyapman. Koreyaga borguncha ancha o'rganib olaman deb javob berganman. Shu. Lekin koreyschada gapirtirib ko'rmagan. Lekin ba'zi birlar bilsa, agar gapirsa bo'ladi. Lekin men gapirmaganman. Xo'sh, keyin yana savol. Qanaqa savol tushgan? Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Menimcha bo'ldi shu savollar tushgan. Xo'sh, keyin suhbatdan chiqqanimizdan keyin aytganki, boshqa o'rtoqlarim bilan gaplashib ko'rganman, o'zim bilan suhbatga kirgan bolalardan. Ularga ham o'zi meniki bilan bir xil savol tushgan. Endi bir-ikkita savollar farq qilishi mumkin, aslida o'zagi bir xil. O'sha men hozir aytib o'tgan savollar shu savollar tushgan, bo'ldi shu. Qiyinchiligi yo'q aslida. Birinchidan o'sha agar suhbatga kiradigan bo'lsangiz, o'zingizni nima desam bo'ladi? O'zingizga ishonch hosil qiling va o'sha gapirib turgan gapingizga nima desam bo'ladi? Yolg'on aralashtirmasligingiz kerak. Hamma narsani ro'y-rost gapirishingiz kerak. Chunki u yoqdagi elchi ham masalan uchun sizni biladi-da, masalan uchun yolg'on gapirib turganingizni sezadi. U gapirib turgan gapingizdan sezib qo'yadi o'sha. Shuning uchun o'shunaqa holatlarda o'zingizga hushyor bo'lib, o'zingizni erkin tutib, o'sha kirishdan oldin ham kallani joyiga qo'yib, haqiqiy dangal-dangal o'sha bor haqiqat ro'y-rost narsalarni gapirib chiqsangiz, viza beradi. Agar muammo bo'lmasin desangiz, o'sha tayyorlayap turgan dokumentlaringizda hammasi akkuratni, konkret chiqishi kerak. O'shanda sizga misol uchun agar ko'pchilik yiqitgan, qanday qilib yillik daromad bor-u, ota-onaning yillik daromadi. O'shanaqa hujjat ham tayyorlash kerak. Xuddi o'shanaqa hujjatni ba'zi bir bolalar oz qilib qo'ygan. Meni yaqin do'stim 5 million qilgan, u bolaga bermagan. Xo'sh, yana bittasi 15 million qilgan, yana bittasi 30 million qilgan. To'g'risini aytsam, bu pulni ko'rganda u o'ylaydiki, elchi bu pul bilan u oilasi bu bolani Koreyada o'qita olmaydi, kontraktini to'la olmaydi degan. U gap ham to'g'ri, chunki bu pul bilan to'lash qiyin va shuning uchun men sizlarga maslahat beraman. O'sha yillik daromad qilayotganda iloji boricha ko'proq qilish kerak. Misol uchun 10 ming dollar yo 15 ming dollar yo azroq bo'lsa ham bo'ladi, lekin o'sha ko'proq bo'lish kerak-da. Misol uchun 40 million, 50 million atrofida bo'lsa ham bo'ladi, lekin o'sha sizni o'qishingizga yetadigan darajada pul bo'lishi kerak. O'shanda sizga viza berishligi aniqroq bo'ladi. Xo'sh, keyin yana agar yana koreys tilini bilsangiz, sizga yana plus bo'ladi, ancha. Xo'sh, keyin viza bergan, shu bilan viza bergan 23-chi kunlari, 23 avgust kuni viza olganmiz. Keyin 29 avgust kuni men Koreyaga kelganman va 2 sentyabr kuni o'qishimiz boshlangan. Shu. Xo'sh, suhbat haqida shu o'zim bilgan narsalarim. Xudo xolosa, video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'ling, yangi bo'lsangiz. Keyingi videolarimiz ham xudo xolosa juda muhim va foydali bo'ladi. Xo'sh, hozircha buguncha shular. Xayr bo'lmasa, kanalda qoling va kuzatib boring.
Yanagi videolargacha xayr. İyi, to'xtang, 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 to'xtang. Bir nimani aytish esimdan chiqib qoldi-yu. O'tgangi safar, ya'ni kechagi chiqargan videoyimda, ya'ni yaqin qarindoshlar, oila a'zolarini Koreyaga chaqirish masalasida o'sha videoyimda bitta narsa qolib ketgan ekan, muhim narsa. Agar siz Koreyada o'qiyap turgan bo'lsangiz, yoki ishlab turgan bo'lsangiz, agar uylaringizdagi oila a'zolarini chaqirmoqchi bo'lsangiz, siz 1 yilda 2 marta chaqirish huquqiga egasiz. Ya'ni o'sha oila a'zolarining yoki yaqin qarindoshlarining 1 yilda 2 marta kela oladi. Ya'ni har 6 oyda siz 1 marta chaqira olasiz. U ham bo'lsa har 6 oyda 1 marta 3 oyga. U kelgan odam 3 oy yura oladi Koreyada va 3 oydan keyin ketadi va yana 3 oydan keyin har 6 oyda keladigan bo'lsalar, o'sha 3 oy, 3 oy Koreyada yurib, yana ketishlari mumkin. Xuddi shu narsani aytmoqchi edim. 1 yilda 2 marta 3 oydan Koreyada yura olishadi. Shu narsani aytmoqchi edim. O'tgan safar qolib ketgan ekan, uzr ming bor. Shu. Mayli.